ingliz tilini o'rganish nimaga sizda bunaqa ko'p vaqt olayotganini, nimaga IELTS o'qish bunaqa qiyinligini va nimaga o'sha siz to'xtab qolgan baldan ko'tarila olmayotganingizni va qanaqa qilib siz o'zingizda o'zgarish sezishingiz mumkinligi haqida bilib olasiz inshaalloh. Bismillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh birodarlar, barakallohu fikum. Bugun inshaalloh yana bitta listening darsimizni boshlaymiz. Bugungi listening darsimizni beginner level uchun bo'ladi. Juda ham oson tekst. Da, beginner level uchun ham ozgina qiyinchilik tug'dirishi mumkin bo'lgan joylari bo'ladi. Aynan o'shaning uchun men sizlarga inshaalloh yordam beraman bu tekstda, tushunarli? Men nimaga bormasligi yordam berish uchun inshaalloh. O'shaning uchun bu tekstimizdan umuman hech qaysi tushunmagan joyi qolmaydigan darajada inshaalloh tushuntirishga harakat qilaman. Tekstimizdan o'zi ham inshaalloh beneficial, ya'ni manfaatli bo'ladi. Sizlar uchun uzun emas, juda ham qisqa tekst. Ichida qiyin mavzuli, qiyin grammatika, qiyin so'zli yo'q desa ham bo'ladi. Hammasini tushuntirib ketaman inshaalloh. Sizlarning vazifangiz nima bo'ladi? Yaxshilab eshitish, ko'rish, kuzatish. Tushunarli? Ko'rib, kuzatib chiqish hammasini inshaalloh. Va oldimga ketin, so'zlarni yozib ketish, ularga gap tuzish, videoni ko'rmagandan keyin va yodlashga harakat qilish. Barakallohu fikum. Keling, bismillah deb tekstimizni boshlaymiz. Bugungi tekstimiz, birodarlar, barakallohu fikum, Umar ibn al-Xattob, ya'ni Umar radhiyallohu anhu haqlarida bo'ladi. Ular general information, umumiy ma'lumot bo'ladi, tushunarli? Tarixga kirib ketib qolmaymiz, umumiy ma'lumot. Xo'p, bismillah. Birinchi tekstni har doimgidek sizlarga umumiy qilib o'qib beraman, bittada boshidan oxirigacha, keyin tekstni detalni o'rganishni boshlaymiz. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu was a close companion of the Prophet Muhammad sallallohu alayhi wasallam. He was born in Mecca and was strong and brave. Before he became a Muslim, Umar did not like Islam, but one day he heard the Quran and felt it was the truth. He then accepted Islam. Umar was the second caliph of the Muslims. A caliph is a leader who follows the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. As a leader, Umar was very just and fair. He cared for the poor and made sure everyone was treated equally. Umar was also known for his wisdom. He gave good advice and made many important decisions. Under his leadership, the Muslim community grew strong. Many people respected and loved Umar for his honesty and kindness. Umar ibn al-Khattab radiallahu anhu passed away in 644 CE. Muslims remember him as one of the greatest leaders in Islamic history. Mana mana shu tekstimiz edi. Barakallohu fikum birodarlar. Endi kelinglar, nima qilamiz? Analiz qilish boshlaymiz. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu, bu shu ismlari Umar ibn al-Xattob. Musulmonlar hammasi biladi Umar radhiyallohu anhu ni. Radhiyallohu anhu degani bilasizlar, bu arab tili, ingliz tilida emas. Alloh rozi bo'lsin ulardan degan ma'noda bo'ladi. Buni ingliz tilida aytsa ham bo'ladi o'zi. Buni ingliz tilida aytsa ham bo'ladi. Mana may Allah be pleased with him. Agar ayol kishi bo'lganda with her degan bo'lardi-ku. Mana may Allah be pleased with him. May Allah be pleased with him degani bo'ladi, tushunarli? Xo'p, may Allah be pleased with him, ya'ni ingliz tilida aytmoqchi bo'lsangiz, kimdir aytinglar, sahobalarni yoki katta olimlarni va hokazo, mana shu odamlarni tilga olganingizda, eslaganingizda may Allah be pleased with him deb aytib qo'ysangiz bo'ladi. Radiyallohu anhu yoki rahmahulloh deb aytsangiz, chetelliklar yoki chetellik bo'lsa ham musulmon bo'lmagan odamlar sizni tushunmay qolishi mumkin. Tushunasizmi? O'shaning uchun tushunmay qolmaslik uchun may Allah be pleased with him deb qo'shib qo'ysangiz bo'ladi. O'shani tushunishadi uni. Inshaalloh, tushunarli? Next, radhiyallohu anhuni ingliz tilida may Allah be pleased with him desa bo'ladi. Umar ibn al-Xattob was a close companion. Xo'p, close degani bilasizlar o'zi yopmoq degani. Close, yopmoq degani. Lekin bu yerda to be bilan ishlatilyapti va bu o'zi zamon, qaysi zamon? Past simple. Past simple ishlatilyapti to be va to be ni oldidan bu yerda past simple da fe'l kelmaydi, bilasizlar. A bunda nima kelyapti bu yerda? A close companion bu, mana ham companion ot bo'lsa, bu sifat. Sifat. Tushunarli? Sifat qanday, qanaqa savoliga javob beradigan so'z, sifat bu. Close qanaqa nima ma'noni bildiradi sifat bo'lganida? Yaqin degani, tushunarli? Close friend, yaqin do'st. Close companion, yaqin sahoba. Misol uchun, companion sahoba degani, tushunarli? Yoki sahoba deganda, ya'ni oldingi terminlar bilan sahoba. Hozirgi
terminlar bilan, ya'ni zamonaviyroq so'zlar bilan aytadigan bo'lsak, misol uchun sherik desa bo'ladi, tushunarli? Sherik. Oldingi odam, misol uchun men qaqadir bitta o'rtog'im bilan birga bordik-da, who's your companion deb aytsa bo'ladi. Who's your companion? Sani sheriging kim? Oldingi sheriging kim deb aytsa, who's your companion deb aytgan bo'lardi, tushunarli? Ya'ni companion faqatgina sahoba, sahobalarga haqida gaplashganimizda faqat ishlatiladigan so'z emas. Companion sherik degani, tushunarli? Rasul sallallohu shu sheriklar oldilarida yurgan sahobalarni ham companion deymiz, o'zimizni oldimizda yurgan, misol uchun birga yurgan odamlarimizni ham companion deymiz-ku. O'shularni ham sherik deb, ya'ni companion deb aytsa bo'ladi. Barakallohu fikum. Mana shu aytyapti mana. Yaqin sheriklari, yaqin sahobalari bo'lgan kimmi? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Mana Umar ibn al-Xattob was bu past simple to be. Bilasizlar, past simple bizda ikki xil to be bo'lishi mumkin. Was yoki were. Was yoki were. Were biz ishlatamiz ko'plikda yoki you bo'lganida, he, she, it yoki uchinchi shaxs birlik bo'lganda was ishlatamiz. Past simple da o'tgan zamonda eslab qolamiz. Umar ibn al-Xattob uchinchi shaxs birlik, bitta odam, birlik. O'shaning uchun birlik deymiz. Uchinchi shaxsiga qatdan bildik, Umar ibn al-Xattob o'rniga he so'zini qo'shib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni qo'yib qo'ysa bo'ladi. Uni olib tashlab he was desa bo'ladi, tushunarli? Lekin aniqlik kiritmoqchi bo'layotganim uchun Umar ibn al-Xattob deb aytamiz. Nechta Umar ibn al-Xattob was a close companion, ya'ni ular bo'lganlar yaqin sahoba kimning? Rasululloh sallallohu alayhi Muhammad sallallohu alayhi vasallamning, tushunarli? Muhammad sallallohu alayhi vasallamning. Xo'p, mana bitta sallallohu alayhi vasallamni qaranglar, mana qilib aytsak bo'ladi yana. Bunday qilib peace be yopishtirib qo'ydim. Peace be upon him. Mana. Sallallohu alayhi va sallam ingilizda peace be upon him deb aytsangiz ham bo'ladi, tushunarli? Peace be upon him. Peace be upon him. Qaytaramiz. Peace be upon him. Ha, radiyallohu anhu, may Allah be pleased with him. May Allah be pleased with him. Tushunarli? Hop. Barakallohu fikum. Keyingisi. He was born, deyapti mana. He was born in Mecca. He was born in Mecca. And was strong and brave. Kelmash birinchi, ikkinchi gap ikkinchi qismiga birinchi e'tibor beramiz. Was yana bo'lgan deyilyapti, yana past simple kelyapti bu yerda, bo'lgan. Strong degani kuchli degani, tushunarli? Kuchli and brave. Brave nima degani? Brave jasur degani, tushunarli? Ya'ni qo'rqmas, jasur, xarabri degani, tushunarli? Xarabri. Umar radhiyallohu anhu rasulam kuchli va qo'rqmas bo'lganlar. Radhiyallohu anhu. Xo'p, endi mana birinchi qismi. He was born to be born. Nima degani? Siz tug'ilgan degani, tushunarli? Misol uchun men 98-yilda tug'ilganman demoqchi bo'lsam, I was born deb aytaman. I was born in 1998. Men 98-yil tug'ildim, misol tug'ilganman. Yoki aytaylik, meni akam fevralda tug'ilganlar. So, my brother was born in February. Tushunarli? Yoki aytaylik, men O'zbekistonda tug'ilganman. Yoki aytaylik, uchinchi shaxs birlikni ishlataylik. Misol uchun Farruh degan so'z yoki mana Umar deylu, mana Umar O'zbekistonda tug'ilgan. Umar was born in Uzbekistan. Tushunarli? Was born. Agar ko'pli bo'lganidachi? Misol uchun qarang, meni o'rtoqlarim Toshkentda tug'ilishgan deb aytsam, misol uchun nima degan bo'lardim? My friends was born deb aytarmidim? My friends was born deyirmidim? Yo'q. Nimaga? Chunki bu yerda ko'plik. I was but birlik ishlatiladi faqat. Tushunarli? Ko'plik bo'lgani uchun were ishlatamiz. My friends were born deb aytamiz. Were born. My friends were born. Mana. My friends were born in Ilyubo'yda joy. Misol uchun in Tashkent. Tushunarli? Mana meni do'stlarim tug'ilishgan. Tug'ilishgan. Qayerdadir men? Toshkentda, misol uchun, tushunarli? Nimaga word dedik? Chunki ko'plik bo'lgani uchun friends deyapmiz. Friend deganimizda was degan bo'lardik. Bu yerda mana birlik bo'ldi. He was born. Tushunarli? He was born in Mecca. Ular Makkada tug'ilganlar va kuchli va jasur bo'lganlar. Tushunarli? Keyingisi. Before he became a Muslim, before nima degani edi birodarlar? Before degani nimadandir oldin degani. Oldin, tushunarli? He became a Muslim. Musulmon bo'lganlaridan oldin deb aytyapti. Tushunarli? Became bu becomeni o'tgan zamon past simple versiyasi became. Become degani bo'lmoq,
madarga aylanmoq, bo'lmoq degani tushunali. Ular musulmon bo'lishlaridan oldin, deb aytadi, ular musulmon bo'lishlaridan oldin Umar, ya'ni Umar did not like Islam. Past simple inkor formasi ketyapti. Did not like past simple inkor formasi did not qo'shiladi. Misol uchun, men kecha uxlamadim. I did not sleep yesterday. Yoki san menga telefon qilmading o'tgan kuni. You did not, yoki didn't, didn't deb qisqartirsa ham bo'ladi. You didn't call me the day before yesterday. The day before yesterday degani kechagidan oldingi kun, ya'ni o'tgan kun. Xo'p, bu yerda mana Umar did not like Islam deyapti. Ya'ni musulmon bo'lishlaridan oldin islomni yoqtirmasdilar deyapti. Like yoqtirmoq, did not like yoqtirmas edi deyapti. Ya'ni islomni yoqtirmasdilar. But one day, but mana yana birodarlar, but degani lekin degani. One day, bir kuni. Lekin bir kuni he heard, qanaqa o'qilar ekan mana bu so'z? Heard degani eshitdi degani, tingladi, eshitdi, tushunali? O'zi tingladi emas, eshitdi. He heard the Quran. U nimani? Qur'onni eshitdi deyapti. Ya'ni tingladi emas, eshitib qolamiz, e'tibor beramiz. Tingladi emas, eshitib qoldi, ya'ni heard. U nimani o'z ko'yapti deganga o'xshab heard bo'ladi mana shu narsa. A listen bo'lsa, not tinglab o'tirish. Mana shu e'tibor berib eshitsiz, bu tinglash bo'ladi. A prosta misol uchun quloqingizga chalinsa, o'sha ona ovozi heard bo'ladi, tushunali? Ya'ni hear hozirgi zamoni, hear bo'lsa, hear so'zini o'tgan zamoni bu. Mana hear. Heard bo'lsa past simple, ya'ni past simple versiyasi, tushunali? O'tgan zamondagi versiyasi heard. He heard the Quran, u Qur'onni eshitdi, eshitdilar radhiyallohu anhu, and felt it was the truth. Felt degani birodarlar feel so'zini nimasi o'tgan zamoni. Xuddi heard, hear so'zini o'tgan zamoni bo'lsa, felt, feel so'zini o'tgan zamoni. Feel o'zi nima degani desiz, feel his qilmoq degani. Tushunali? His qilmoq. Nechta mana aytiribdi, and felt it was the truth. Ya'ni his qildi u haqiqat ekanligini. Haqiqat, truth degani haqiqat degani, tushunali? The truth haqiqat degani. Mana yana bitta qaraymiz mana shu gapga. Lekin bir kuni u eshitdi Qur'onni va u, ya'ni Qur'on, Qur'onga tegishli bir it, u haqiqat ekanligini his qildi deb aytadi, tushunali? Felt, his qildi. Feel bo'lgan his qiladi bo'lgan bo'ladi. Felt deyotgani uchun his qildi deb tarjima qildik. Tushunali? Barakallohu fikum. Endi he, u then accepted Islam. Then degani undan keyin degani, tushunali? He then, undan keyin accepted Islam. Homana then he accepted Islam. He then accepted Islam. Accept deganiga mana ed qo'shilyapti. Bu ham past simple ni bitta belgisi, ed qo'shilayotgan, tushunali? Bu yerda past simple bo'ldi. Accept so'ziga, accept fe'liga ed qo'shilyapti, tushunali? Accept o'zi nima degani desangiz, accept degani qabul qilmoq. Qabul qilmoq, tushunali? Qabul qildi nimani? Islomni. Keyin mana then degani keyin degani. Значит, u keyin qabul qildi islomni. Barakallohu fikum. Keyin aytibdi, Umar was the second caliph of the Muslims. Umar edi, ya'ni past simple degan bildiryapti, ya'ni o'tgan zamonligini, o'shaning uchun to be'ni o'tgan zamon deb beryapti. O'zi is bo'lardi, present simple bo'lsa is, lekin past simple bo'lgani uchun was bo'yapti. Umar uchinchi shaxs birlik. Umar was the second. The second nima degani edi? Soniya deganimi, sekunda? Second yo'q. The second degani ikkinchi degani. Ikkinchi, tushunali? Второй. Значит, Umar edi ikkinchi xalifa musulmonlarning. Значит, Umar musulmonlarning ikkinchi xalifasi edi. Tushunali? Caliph degani xalifa. Endi xalifa degan so'zi nima ma'nosini bildirishini aytyapti mana. A caliph is a leader who follows the Prophet Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Xalifa bu deyapti, xalifa bu, ya'ni bu tushuntiryapti xalifa so'zi nimaligini. Edi demayapti, bu o'zi xalifa degani mana qanaqa so'z degani. Xalifa bu lider, lider degani o'sha odamlar ergashadigan odam. Lider, xalifa bu lider kimki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashgan deyapti, tushunali? Ya'ni ergashadigan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashadigan, ularning yo'llariga ergashgan liderni xalifa deb aytadi bu yerda.
shunaqa tushunyapsizmi? Ya'ni mana kalif so'ziga tushuncha berib ketdi. Ma'mum so'zi boya sollallohu alayhi vasallamning ingliz tilida qanaqa bo'lishini aytdingmi? Nima deb aytdik? Peace be upon him. As a leader, ya'ni lider sifatida degani. Qaranglar mana as a nimadiram deb aytsa, eslab qolinglar. Nimadiram sifatida degan bo'ladi. Misol uchun as a teacher, I like to teach. Ustoz sifatida yoki I like teaching desam ham bo'ladi. Ustoz sifatida menga dars berish yoqadi. As a teacher, I like teaching. Tushunali? As a teacher, I like teaching. Lekin misol uchun aytishingiz mumkin, siz menga qaytarib aytishingiz mumkin, student yoki o'quvchi sifatida menga ya'ni dars qilish yoqadi yoki o'rganish yoqadi desiz, as a student, I like studying desiz bo'ladi. Tushunali? As a student, student sifatida aytishim mumkinki, dars qilish yoqadi menga deb aytishingiz mumkin. Bu yerda aytyapti mana, as a leader, lider sifatida Umar was very just and fair. Umar was very just and fair. Bu yerda aytyapti Umar edi lider sifatida qanaqa bo'lgan ekanlar? Very just. Just bilan fair pasti bir xil narsa. Just degani sifat ma'nosida kelsa, odil degani, ya'ni spravedlivy degani, tushunali? Just. Spravedlivy degani, ya'ni o'zbekchasiga ma'nolik odil, haq. Odamlarni haqqini olib qo'ymaydigan, birovdan birovga haqqini berib qo'ymaydigan, ya'ni tushunali? Hammani haqqoniy hukm chiqaradigan, ya'ni just bo'ladi, tushunali? Just, ya'ni zulm qilmaydigan degani. Just. Fair ham xuddi shunaqa, ya'ni fair. Spravedlivy degani, ya'ni odil degani, tushunali? Odil. Hop. He cared for the poor. Care for someone. Mana mashdan yetib zo'r so'z o'rgan bo'lsa bo'ladi. Qaranglar, care for someone. Care for kimdir? Care for kimdir degani kimgadir g'amxo'rlik qilmoq degani, tushunali? Mana. He cared. Nimaga d qo'shildi oxiriga? Chunki past simple bu. Umar radhiyallohu anhu ju o'tib ketganlar. O'shaning uchun o'tgan zamonda gapiramiz bo'ldi, tushunali? ED qo'shlardi past simple deysizlar bo'lsa, agar past simple o'rgangan bo'lsangiz, iltimos bitta qaytarib olinglar. Kim biladi, sizga ko'proq tushunali bo'ladi bu tekst. Hop, he cared for the poor. The poor deyapti, ya'ni kambag'allar. Eslab qolarkanmiz, qaranglar. The i mana bu yerga qaysidir sifat to'qib qo'ysangiz, misol uchun mana the blind. Blind degani ko'r degani. The blind desiz ko'rlar jamoani bitta qilib olayotgan deb qoladi. The blind desiz ko'rlar yoki the rich. Rich nima degani? Boy degani. Misol uchun the rich desam boylar degan bo'lib qolaman. Boylar jamoasi tipi. Mana shunaqa bo'ladi. Yoki misol uchun the elderly. The elderly degani qarilar misol uchun, tushunali? Qarilar va hokazo. Mana shunday aytyapti. Umar, ya'ni he cared for the poor. U kambag'allarga g'amxo'rlik qildi deb aytyapti mana ga mana. Ga g'amxo'rlik qildi. And make sure mana made degani o'zi make so'zini o'tgan zamoni. Make sure degan o'zi chiqib qoyapti bu. Make sure degani ishonch hosil qilmoq. Made sure degani ishonch hosil qilardiki deb aytyapti. Everyone was treated equally. Treat equally degan so'zni ham yodlab oling mana shu frazani. Treat equally degani bir xil muomala muomala to'g'ri yozilgan bo'lmaydimi? Qilmoq. Ya'ni treat equally haqida gaplashamiz biz hozir. Treated dini olib tashlab turgan holda. Ya'ni aytyaptiki, u kambag'allarga g'amxo'rlik qilgan and made sure va hammaga bir xil muomala qilganligiga ishonch hosil qilgan deb aytadi. Ya'ni nima desa bo'ladi? Make sure ishonch komil qilgan, ishonch hosil qilgan. Ya'ni qarab yurganlar hammaga bir xil ma'lumotdimi? Boylar sallaniq boylar kambag'allarning ustidan zulm qilmayaptimi? Yoki aytilu qo'lida ozgina boshqaruv borlar nima qilmayaptimi? Uni zlopotreblyats qilmayapti, suiiste'mol qilmayaptimi kuchini va hokazo. Tushunali? Pulni noto'g'ri taqsimlanib qolmayaptimi? Mana shu narsalarga nima qilganlar deyapti? Ishonch komil qilganlarki mana shu narsalar bo'lmayapti. Hamma bir xil nima qilinyapti? Muomala qilinyapti hammaga. Ya'ni muomala deganda faqatgina anu chiroyli gapirishlar emas. Bu yerda treated equally deganda, ya'ni hammaga moliyaviy bir xil muomala qilinyaptimi, huquqiy bir xil muomala qilinyaptimi va hokazo, tushunali? Ijtimoiy bir xil muomala qilinyaptimi va hokazo. Ya'ni hamma taraflama dunyo, davlatda har
jabhasidan hammaga bir xil muomala qilmayotdim, yo'q, o'sha narsaga ishonch komil qilib qo'yganlar deyapti. O'sha narsani nazorat qilib turganlar. Umar was also known for his wisdom. Ya'ni mana qaraylik, to be known for something. Mana to be known for. To be known for something degani nimadir bilan tanilmoq degani. Chunki nimadir bilandir tanilmoq. Ya'ni Umar was also degani undan tashqari. Ya'ni Umar undan tashqari tanilgan edi nimasi bilan? Uning donoligi bilan deyiladi. Chunki wisdom degani donolik. Ya'ni mudrost degani. Chunki mudrost. Wisdom degani o'zim wisdom donolik bo'lsa dono nima bo'ladi? Wise. Wise dono bo'ladi. So he was wise. Siz u dono edi degani bo'ladi. Ya'ni Umar donoligi bilan ham tanilgan edi deb aytilyapti bu yerda. He gave good advice and made many important decisions. Mana bu yerdan ham zo'r so'zlarni o'rganib olsak bo'ladi. Qaranglar, birinchi o'rinda advice so'zi ko'plikda ishlatilmasligini ham o'rganib olsak bo'ladi. Mana u yaxshi maslahatlar bergan deb aytmoqchi bo'lsangiz, he gave good advice deb aytasiz. Advices deb aytmaysiz. Advice maslahat degani, mana maslahat degani, lekin ingliz tilida advice so'zi ko'plikda ishlatilmaydi. Tushunarli? Advices deb ko'plikda ayta olmaysiz. Misol uchun, tushunarli? Nimaga unaqa? Shunaqa ingliz tilida shunaqa. Tushunarli? Misol uchun a piece of advice siz bo'ladi. Bir bo'lak maslahat deb aytsangiz bo'ladi, lekin maslahat aynan advice so'zini ko'plikda ayta olmaysiz. Tushunarli? He gave good advice. Mana shuning uchun u ko'p maslahat, u ko'p misol uchun yaxshi maslahatlar berdi, bergan demoqchi bo'lsa, maslahatlar deb aytsangiz ham ingliz tilida advice bo'ladi yoki many pieces of advice bo'ladi. Pieces ya'ni ko'p bo'lak maslahat bo'laklarini bergan. G'alati eshitiladi, lekin ingliz tilida ham shunaqa gapiriladi. Qisqasi, advice so'zini eslab qoling. Bu sanalmaydigan ot. Advice sanal bo'lmaydigan ot. Tushunarli? Xo'p, he gave good advice. U yaxshi maslahatlar bergan and made many important decisions. Important degani muhim degani, decision degani qarorlar va u ko'p muhim qarorlar qabul qilgan deb aytibdi. Endi mana mana shundan o'rganib olsak bo'ladi. Make decision. Make a decision. Bitta bo'lsa a bo'ladi. Make a decision degani birodarlar shundan yodlab olsak bo'ladi. Qaror qabul qilmoq degani. Tushunarli? Qaror qabul qilmoq nima degan ekan? Make a decision. Decision bilan, ya'ni ham o'zi make degani qilmoq, yasamoq degani. Tushunarli? A decision bo'lsa qaror degani. Qaror yasamoq yoki qaror qilmoq deb tarjima qilsangiz bo'ladi. Lekin bitta narsani adashtirmanglar. Do so'zi ham qilmoq degani. Tushunarli? Do a decision bo'lmaydi lekin. Make a decision bo'ladi. Tushunarli? Do a decision bo'lmaydi. Noto'g'ri. Make a decision bo'ladi. Misol uchun, father should make the decisions in the family. Yoki father should make the important decisions in the family. Oilada ota muhim qarorlarni qabul qilish kerak deb aytiladi. Misol uchun. Tushunarli? Masalan, yoki aytaylik, o'tgan zamonda make nima bo'ladi? Made bo'ladi. Man kecha qaror qabul qildim deb aytmoqchi bo'lsam, yesterday I made a decision deb aytgan bo'lardim. Tushunarli? Make a decision qaror qabul qilmoq, made bo'lsa qildi, qaror qabul qilgan deb aytamiz shunda. Made many important muhim decisions, u ko'p muhim qarorlarni qabul qilgan deb aytamiz. Under his leadership, uning leadership degani liderstva degani, ya'ni liderstva degani uni liderstvasi, ya'ni ularni boshqaruvlari ostida, ularning boshqaruvi ostida the Muslim community, musulmonlar jamiyati grew strong. Grew degani, birodarlar, grow so'zini o'tgan zamoni. Grow nima degani? O'smoq degani, tushunarli? Ya'ni strong degani kuchli degani. Kuchli bo'lib o'sdi deyapti. Ularni boshqaruvlarini ostida musulmon jamiyati kuchli o'sdi deyapti. Kuchli bo'lib o'sdi, ya'ni tushunarli? Kuchli bo'lib o'sdi. Many people, ko'p odamlar respected and loved Umar for his honesty and kindness. Ko'p odamlar Umarni hurmat qildi deb aytibdi. Nima uchun? For nimani rolini o'ynayapti? Uchun degan so'z o'ynayapti rolini. Honesty degani haqqo'ylik, haqqo'ylik, tushunarli? Haqiqatgo'ylik yoki
حقیقت گویلیک و مهربانلیک kindness نمیدی یعنی کن مهربانلیک ما من نس نابتشه سیز مهربان بب قلد kind یعنی مهربان kindness بسه مهربانلیک یعنی آدملر اونه حقیقت گویلیگی راست گویلیگی و مهربانلیگی اوچون آدملر عمرنه یخش کور شرده و خورمت قل شهرده دیده بیتوات ده چونه رسپکت مده یعنی کن خورمت قل ماق این لاف بلسله هاب منه الحمدلله کین عمر ابن الخطاب رضی الله عنه یکی may Allah be pleased with him passed away in 644 CE pass away دیانه بو phrasal verb اسلاب قلیل phrasal verb فراز وگل وفات اتماق دیانه چونه وفات اتماق یعنی اولر Common Era, یعنی حاضرگی میلادی دورده، میلادی یل بایچه 644 یل وفات اتکرلده بیتواده. Common Era. من Common Era نه قسخطر مسته چون علیه Common Era. AD دیبم ایچه ده. CE هم خودشون هسته. Passed away دیگه نمیده یعنی کنشونده وفات اتکرلده 644 یل. شهید بود اتکرلده. رضی الله عنه. یعنی سویقست اوشترش کن. Muslims remember him. یعنی مسلمانلر اسلشده اولرنه as one of the greatest leaders in Islamic history. اسلامی تاریخ نین یا که اسلامی تاریخ دگه این بیوک لیدرلر نین بره صفته ده مسلمانلر اونه اسلشده ده بیتات ده. چونه؟ یعنی as یعنی نمه مناده که باید یخشه مثال چون اتم که باید as a teacher استاز صفته ده ده بیتمه as a teacher استاز صفته ده بودم as one of the greatest leaders دیانه این بیوک لیدرلرنین بر صفت ده دیانه چون لیه one بر of the greatest leaders بیوک لیدرلرنین بر صفت ده یعنی خنقه لیدرل اسلامی تاریخنین این بیوک لیدرلرنین بر صفت ده مسلمانلر اولرنه یکی اونه اسلشده دویتات ده چون لیه بارکالله فیکم برادرلر من مش بوگونگی تکستمیز ایده فایده اولدیلر دیگان امید قلمان بونقه تکستلارنی یخشیرو صفاتلیرو کوپرو چیقارش اوچون منگا سیلارنی یوردامینگ کیری بولادی بارکالله فیکم کوپرو آدملار اولاشیلر بلمیمان اینستاگرامدا استوریسلیک قویلر آدملار بلسین مش درسلارمیز چیقوتگان کوپرو آدملار فایده اولسن بوندان التماس و منگا کامنتاریده درسدن قانچالیک فایده اوتگانینگلارنی ایتینگلار قاتتی توغرلاسی یخشیروق بولادی قاتتی کوپایتیرسی یخشیروق بولادی نیما سیلارگی یوقیاپتی اوشانی کوپایتیرینگلار نیما یوقمایاپتی اوشانی اوپ تاشینگلار و هکازا من بو درسدن سیلارگی ماکسیمال فایدالی بولیشینی خوهلایمن چونلی بارکالله فیکوم شو لایک بوسینگلار اولاشینگلار برادرلار بیلان کامنتاری قالدیرینگلار منگا فایدالی بولادی انشاءالله کانالیمیزنی ریواجلانیشیگی و منگا هم بارکالله فیکم انشاءالله کینگی درسده کورشگونیمیزگیچه السلام علیکم